Assalomu alaykum, hurmatli Sayroq qush kanalining ishqovoz ukalarimizni hammalarni o'tgan hayit bayramingiz bilan. Charchamayapsizlarmi, tuzumisizlar? Alloh xonadoningizga o'z rahmatlarini yog'dirsin. Sizlar bilan birgalikda Sayroq qushlar kanali Toshkent shahar Olmazor tumanining Qoraqamish qush bozoriga tashrif buyurdik shanba kuni. Bir qo'ldan kelgancha obzor qilib beramiz katta kabutarlardan. Sizlar uchun hammasi. Bizani hurmatli kaptar ishqibozlari. Assalomu alaykum. Nech pul ekan bular aka? 200-150. Ha. Oldidagi 150 ming, orqadagi 200 ming so'mda. Charchamayapsizmi? Спасибо, брат. Bula oqla nech pul ekan aka? Assalomu alaykum. Qorda yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? 800 mingdan 150 dollargacha, mana oqla 800 mingdan 150 dollargacha. Nima deydi buni aka parodasi? Oq dekorativni, oq dekorativni ekan mana 800 mingdan 150 dollargacha. Это как это? Нар или мода? Нар, да? Это как название? Белый. Белый, привезли как это? Место или? Место. Это имя как это? Чаукер, да? 200 долларов. Чаукер, 200 долларов. Чаукер, 200 долларов. А чаукер, сколько вам надо? Молодой же. Сколько линяйся? Вот у вас, я знаю. Мамба. Котта подпорли берешь, кире, да? Что, молодой? Теперь линяй, смотрите. Сколько месяцев? 200 долларов, ага. 3 месяца, ага. 3 ойри, ага. 200 долларов, ага. Рахмат, котта там. Бьян, сыдан мы шутим? Нет. Окей, было неч пыль, да? Салам, алейкем, хорный. Мана, хора ларис. Парасы 1 миллион, а хора она? Bular bola berganmi yo? Endi pulga qo'yildi. Endi, aka, birinchi. Qorali pari 1 million ekan. Mana bu shapkalilarchi, to'p pulilar. O'rtadagi 250 dollar. Ha, bitta o'zi 250 dollar a buni. Bu nima deydi? Chinni deydimi yoki qopqona? Bu ikkitasi chinni, u chinnilaringiz nech pul? Donasimi yo parimi? Donasi 100 dollardan a chinnini. 100 dollar ekan chinnilari mana. Kottagina ekan, aka, ko'rsatmasin. Yiri ekan demoqchiman. Ha, yiri yaxshi narsa. 5 oylik ekan. 5 oylikmi? Aka, kaptar qanchada tuxum kirib, bollari qanchada chiqadi? Kaptarni kanarekalarga o'xshaganmi u ham? 20 kunda. Ha, 20 kunda. Tovunikidagi ekan-da. Ha. Rahmat, aka, so'ydingiz bo'lsa. Rahmat, kottagina, aka. Aka, ajiz sigareta qas. Вы сидите кем вас зовут? Последний. Последний? Есть. Понятно. Я мой день не купил. Кеп кели, окей, ассаламу алейкум. Не шпил бы сидите? Мене машины. Брюзелли доллар, а? Нема дейді бұны отыны? Попкон, брюзелли доллар. Нар мы, мода мы бұл? Нар. Мамуд дюз не шпил? 500 мин. Мамуд, қорасы че? 1,5 миллион мы? Rahmat, aka. Bular aka nech puldan bu kaptarlaringiz? Salom. 300 dollar deysizmi? Bittasi 300 dollardan. Oo, bittasi 300 dollardan ekan kaptardan. $300. Это YouTube снимаю, да? А как вы называете? Бери, нема берме. Сайроку кушлар. Нет. А, я зайду. Зайду. Хопколла чим, ода смол? Окей, чарчим я. Хопколла не. Буле, не ищи пыльда, оқлы? Буле, сотылар. Бір миллионна $100 кечем, а? Окей.
Oqla, ha, men qopqonlar ishchi. Yo, narxini bilsa bo'ladi. Narxi 200 mingdan oshdi. 200 ming so'mdan, ha, rahmat aka. Men qora ishchi, qora. Qorani ham olib kelishdi-yu. Ha, o'zligi olishdi, sotib olishdi. Taxminan shular narxini ish bilan aka. 2 milliondan oldi. 2 milliondan. Ye, shuna qimmatmi? Ha, bu boshqa chekkandan katta. Kattari ham zot ko'pdi, ha. Ey, qo'yilmas sizlarga rahmat, suvdinglarni bilsin. Sizdan bu salom. Nima deysiz? Nega? Nima deysiz? Ko'rishadi odamlar mazza qilib, aka. Bo'lmaydimi? Haftan olaringiz meni olmaydi. Ya sizni nimaga olaman? Nech bir o'raysiz, aka? Bu mash katta 400 dollarmi? Bu chokarmi? Qancha ko'p kelgan? 300 deb sotildi. Nara. Yo, 100 degan, ha? Bu yoshiga to'lganmi? 2.5 yoshi. Ha. Narigisichi, u ham shunaqa narx. 1 yosh. Uli nech bildan uli? 200 dollardan, ha? Okey, rahmat suvingizga. Okey, assalomu alaykum. Qalaysiz? Nech pullar bo'ldi bularingiz? Talabay bo'lsa 50 mingdan. 50 mingdan, ha? 30 mingdan ham berib yuborasiz. Ha, gap yo'llarga mana 50 mingdan. Bu yodigilaringiz yeting. Ha, nech pul mana men bilis? 300 ming so'mdan, ha, bu nima deydi buni? Ko'kar kishmish 300 ming so'm. Sabzavi, 300 ming so'm aka, men oqchoq. Oqmayapsiz. Hammasi 300 mingdan ekan-da. Golub, golubka biraz. Hammasi 300 mingdan ekan. Rahmat. Oke, nech bir bo'l? Assalomu alaykum. 1.200 bor. 1.200 da? Eta nar moda. Nar da. Piskunda naverna ishi. Взрослый уже? Миллион двести, да? Как так? И хороший играет? Или, а вот это не гоняют. А, это подсетка, да, держит? А, для это что? Для красоты. Для красоты, да? Коровки делают, да, наверное? О, я пью леги. Уля, не чпилоки? А, вообще, мода гордым, но... Kim bularingiz deyishmisiz ekanmi? Salom. Kapta sotmadimni, sotganimni olib qolardim. Bu qorani 1.5 million. Dona 1.5. Bu shunday kilo par bo'ladimi? Ha, par bo'ladi. Kelasini ham tumshug'i endi mana agar moda sotilib ketib qolsa buni olib. Bunisi modami, aka? Nargisi moda. Yiriga ekan. Ha, uni ko'rsatib. Ketib qolsa buni uyga qaytarib olib ketaman. Olib ketasiz. Keyin bu anaqada ha, patsetga boqam, ha, yo'q, kurmaydi bular. Lekin o'zi kursi uchadi. Nariga 300 ming ishmi yo'q? Bu deymi? Bu ham 1.5 million so'm. Bu ham 1.5 million. Bu narmi shunda? Narmi. Bu ham bu ikkita zo'rini olib chiqdim mendan. 1.5 milliondan deyapti. Okey, bular nech pullar? 100 mingdan, ha, bular. 100 ming so'mdan ekan. Mana. Trenerga aytib qo'yaman, sen bilasan. Bu nech pul sizniki, aka? Bu nima deydi otini? Ha? 400 dollar. Ha, bu 400 dollar. Qopqon, ha, bu. 400 dollar. Mana ko'rdingiz, siz ham qora ham sizniki. Aka, assalomu alaykum. Bu nech pul mana bu qora? Ha, bo'ldi, mayli, qo'yavering, doda, doda. Qo'yavering. Ma'miningiz nech pul? Mayli, ma'mili nech pul men bilan? Ha, nech pul bilan, ha, doda? Nech pul? Nech pul? 150 dollar. Ha, qattiqroq gapiring. 150 mingmi? Yo, dollarmi? 150 mingmi? Ma, 100 pul. 150 dollardan. 150 mingmi? 150 dollardan ekan bular mana. Okey, nech pullar ma'murlaringiz? 1 dollar, 1 dollar.
Gulbodam 300 dollar ha bu. Bola berib turgan pari. Bola berib turgan 300 dollar ekanish gulbodamlar. Narigisi parimi shunda 300 dollar yo'q donasimi? Pari 300 dollar, bu atelda 200 dollar. Bitta o'zi 200 dollar. Nima deydi uni? Novatchi. Novatchi 200 dollar. Chet bundirli kattalarni ko'p ekan-da. Novatchi 200 dollar deb aytilayotgan. Buni nima deydi buni? Qopqonchim. Qopqonchim. Ne, okam nega hatto tushunarli gap yo'q lekin. Qopqon tushuntiring bu. Bu anaqa yutdimi? Yutib qolasizmi? Yalupkada. Novat qopqon. Yoshlarimni kitob. Mana shaptir nomini. De. Ke, kaptari. Oti nima buni? Buni Muhammad. Nur Muhammad. Muhammad Ibrohim. Muhammad Ibrohim mana kaptar ish qo'yozi ekan mana. Mana qara Muhammad Ibrohim. Sayroq qushlar kanalini kuzatib borayotgan muxlis aka ukalaringga nima deysan? Kaptarni ko'p boqishsinmi, nima qilishsin? Et. Uyalyapti bu endi. Zo'rini boqiladi. Zo'rini boqiladi. Nur Muhammad qo'liga zo'rini ushlab olgan kaptarni mana. Ha? Rahmat. Salomat bo'linglar. Sayroq qushlar. Instagramda borkan. Obunamiz. Uzatasizmi? Rahmat, boringizga shukr. Bular ham siznikimi? Aka, hormang, assalomu alaykum. Qormi aka, tushunsiz, qalaysiz, charchamayapsizmi? Ma'mullaringiz nech pulda, aka? Ma'mul 200 300. Men otini bilmayman-da, aka. Bir ishqovozlarga video qilib beraman, aka. 300 dollar. 300 dollar ha bu. 200 dollar. Bunisi 200 dollar. Bular 1 million. Qolganlari 1 milliondan, aka. 1 million. 50 dollardan. 1 milliondan. Qoqlar olsin. Bularni 50 dollardan deyotdilar bularni. Pavlinlarni 50 dollardan deyotdilar. Oki shunda oqi ham 50 dollarmi? Nech pul? 400 ming so'm, oqlari 400 ming so'm ekan. Pavlinlarning oqlari 400 ming so'm. Bu mam nech pul oki? 50 dollar da oqlari, bular 200 dollar. Ha, 150 dollardan oqlar, ha? Alo. 150 dollardan ekanman bu. Bitta shunda parada yo'qmi? Buni parlasa ham bo'ladi. Parlasa ham bo'ladi. Ma'mulisi 200 dollardan donasi, ha? 200 dollardan. Oqa so'radingiz desa, rahmat. Ma'lumot berganingiz uchun rahmat. Zani kuzatib borayotgan kaptar va ishqbozlar akalarimizni sizlar uchun harakat qilamiz, qo'llangancha arzor qilgani. Bu nech pul ekan doda? Assalomu alaykum. Sizniki emasmi? Mana men bo'ladim. Yaqos. Oke, hormang, assalomu alaykum. Sizniki emasmi bu? Ha, mayli bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. O'g'lingiz ham hozir ko'rdi. 500 mingdan dona. 500 mingdan donasi. 500 mingdan ekan dona. Bo'lsa kerak. Men olmayman. Bularingizchi bular? Bularga qarama. Ha, qorali nech pul? 150 mingdan. Qorali 150 mingdan, ha? 500 mingdan. Qorali 150 ming. Juk deydi bu narsa. Bu ikkita bormi? Bu ikkitasi shu, ikkita chinnilar. Nech pul chinnilaringiz? 500 mingdan. Chinnilar 500 ming, ha? Assalomu alaykum, aka. Menga 500 ming ehson kerak-da, Alloh rahmat qilsin. Qormi aka, assalomu alaykum. Bu nech pul bu? 1 million ha? Bu aka shunda modami, narmi? Nar, 1 million. 1 million ekan. Mamni ham sizdanmi? Ham qoralar. Bular bolalari ekan ha? Nech pul bular piskullaringiz? Naraga modam. Nar, nar, nar. Nech pul ekan? Mamlaringiz shu aka? Mamla nech pulda? O'zingiz oldingiz. Rahmat, aka, so'rdingiz. Mana rejonsni ehson kerak edilar. Mana shu qora nech pul aka, assalom. Mana 300 ming ekan. Bularni ham assalomu alaykum. Hormang, yaxshimisiz? Bular nech puldan aka? Ko'laganiki. Ha, ko'laganikimi? Ko'lagan yo'ladi endi. Yo'ladi, pastalandi yo'q. Mana bu yoqdimi zo'rmi? Mana olib keta qoling. Zo'r molodoy, 1 yillik katta. Razmerli. Bu buchi bu. Bu ham ko'laganikimi bu ham? Ha, ko'laganiki ekan bu ham. Bola boqdi, ne qachadi?
3000 ikkita bola boqmasdan chiqib ketdi. Mana. Ishqvoz. Kabutar ishqvoz akalarimizni bundan keyin chiroyli obzor qilib beramiz deyapmiz. Sizlar uchun hammasi. Lekin katta bozorda ham odam juda ham ko'p. Yetgan bo'lam, narmi? Okey bo'ladi, ish bildan ekan, salom. 100 mingdan, ha? Okey bo'ladi, bor ekan. 100 mingdan ekan. Ular izam shunaqami? 100 mingdan ekan bular. Lekin uddan tashqari bo'lsa kerak, uddan qolmasa kerak, ha? Bizmas, 200 deyaptida, nima deb so'raysiz? Akoras bu oqlini ish bilan. Ha, avliyadim. Ha, salom. Ha, avliyadim. Har 200 dollarmi shunda? Yaxshi. Ha, 200 so'm. Endi ata dollarli kaptarlar ko'rib o'shanga. Har 200 so'm. Hozir bunaqa. Narmoda. Narmoda tayyor, narmodalar-da bular. Parlasa bo'ladi. Bunisi bunisi, mana bular. Bunani 150 deyapti. Mana bu yaxshilama chiqqan qaramamiz. Ha. Bu o'zbek. O'zbekmi? Moda bu narx. 150 ming, ha? Kelasan. Ha, arzon ekan deb bular. Rahmat. Har o'qisi. Sizni jabaraga beraman degan. Har chiqsa ta'lim usul bo'lsa. Har o'qisi. Ko'rsatayman. Hech bilagan bu? 500 ming. 500 ming so'm, ha? Narmi modami shunday? Moda, moda. Moda. Hammasi moda. Bu yerda hammasi modami? Hammasi shunaqa 500 ming so'mdanmi? Bas. 200, 300. 200 mingdan 500 minggacha. 1.5 million. Qaysi 1.5 million? Ha, sariqi 1.5 million. Bir yarim million ekan mana shu. Bular 5 million ekan, hormang. Vaalaykum assalom. 200 ming, 100 ming. 100 mingdan boshlanadi. Ha, 100 mingdan boshlanib 5 minggacha endi bitta. 100 mingdan 200 minggacha bo'lgan kabutarlar. Ash qo'qqanlar qanchalar beras? 50 ming. Rahmat. Aka, xamiyak yo'mi? Ha, san. Ha, bitta o'zi. Moda u. Moda? Sot. Nima qilar endi? Qo'y so'rayapti. Mana kaptarlar. 5 mingdan bu kaptarlaringiz, aka? 50 ming. U qo'y yuboradi u. Yo'q, sotaman deyapti. Sotaman deyapti. Sotaversa. Aralashiga 50 ming so'mdan ekan bu kaptarlar. Yerdan berib sotib qolgan. 50 mingdan. Dubo'y bo'lgan. Ana ket qo'y vardi. Ha. Qo'y vardi. Mani kitoblarni. Ha, qo'y vardi. Buni nech mingdan ekan? Parasi 150 ming. Parasi 150 mingdan, ha? Parasi 150 mingdan ekan bu ular. Hammi ham sizniki mi? Bu sochlaringiz nech mingdan? Sochlaringiz. Soch. Sochma. Ha. Soch 50 mi? 50 mi so'm. Uddan uddichi. 50 mi? 50 mi. Rahmat so'raysiz. Qo'qonlar ham sizga. 5 mingdan bular? Assalomu alaykum. Egasi ketgan. Ha. 100 mingdan. 100 mingdan boshlanadi. Bu ham 100 ming mi? Bu 200 ming. Bu 200 ming, ha? Narmi shunda bu? Nar, nar. Bu nima deydi buni? To'kar. To'kar. 200 ming mi? 200 ming. Anta sa qimmatroq tushyapti-yu? Endi bunaga burni burni oshi yetishadi. Ha, ha, ha. Ko'zlari ham oq bo'ladi, bu narsaning ko'zi boshqacharoq. Chuplari ham qaralgan bo'ladi. Bu yerda ozgina chuplari ko'proq tushgan. O'sha uchun-a? Men bilaringiz nech kundan unda? Ha, ular rabochiylar bu, 50 ming. Rabochiylar, ha, bular 50 ming so'mdan. Rabochiylar mana 50 ming so'mdan ekan. Rahmat so'raysizlar, sinoqcha. Rahmat, o'zingiz ham o'qing. Bular nech mingdan ekan, aka? Bular ham rabochiyda, ha? Это что у нас, голубка, голубь? Вроде на голубку потом. Я 150 мин.
Дөйш кетип коялла. Мода дип окем. Я у. Мен гапны кайтар. Мана буны иш билан алганлар. 200 000 дан. Мана бизни кузатып барып аткан кабутар иш бозары ҳаракат қиламиз. Чойли-чойли. Обзорларни қилиб берган. Lekin men bitta boru narxini aytmaydi bu odam. Ketmayman ham turib olaman. Bilingan nimaga unaqa deydi. Tegin deydi anikini. Tegin hamma shunaqa olib kelsinmi tegin deydi. Narxini bilsa deydi. Okey, assalomu alaykum. Bu ne iş bilir? Gel maşin. Selamun aleyküm. Doğru da yakışır mısınız? 300 bin bozu bir yer. 300 bin bozu bir yer geldi. 300 bin sonuna. Bu kora ne iş bilir? Kora iş. 300 bin sonuna. Ama ne bana borlar? Amerikan gelen. Amerikan gelen mi? Bu anası mı okşunda yok, bir an bolası ha? Yok, bolam, hamması bolam. Hamması bolam. Bu ne fatladı mı? Yok, fatladı. Kadar ki. Bakalısı ha? Ha, rahmet. Okuyor musun, ne iş veriyor musun? Hayır, sağ olun. Ama, ben otele bilmiyim ha, okuyor. 100 bin lira ha? Ara. Ko'klarni 300 ming so'm. Ham takli nolmodam. Juvona qali. Nar chiqadi. Nar chiqadi. Buni nech bilan deysiz? Mana men endi otini bilmayman dedi oda. O'lib bilan ko'rsat. Mana men bu. Bu 400 ming. 400 ming mi? Mana socha bu ha? Mana ay sochni ish bu. Bunisi 300 ming. 300 ming? Mana narxi 300 ming dan ekan. Ana men ana oq qoralar nima deydi uni? Lastichka. Lastichka? U nech ming lastichka? 150 so'rayman. 150 mingdan. Yo, 150 dollar. 150 dollar ekan. Bu chetkiri ha bular ha? Rossiyski, Rossiyski. Bu ani orqa yo'llaridan sochni chiqib kelgan nima deydi uni? Qaysi yo'llar? O, ana turibdi sochlichi. Ha. Bu chetellik. Bular hamma setkada boqiladigan ha menimcha. Yo'q, uchadiganlar. Uchadiganlar. Qarasin uchurib. Nech pul uni aytmadingiz narxi? 100 dollar. 100 dollar. Nima kerak? Rahmat, odam so'zingizni bersin. Bular nech puldan olsak ma'mullar kerak? Har kerak. Ha. Bula ne çıkıyor lan okey? 300 bin 300 bin lira. 300 bin lira. Doğanası 300 bin lira. Ne var? Okey ne için ciddi işte lan? Domino boxes. Burada mı? Bu uçursuz domino tamı götürüyor muydu mu? Oturaya gel. Selamun aleyküm. Bala alış. Yürse böyle. Adamla gel. Bozum gel. Hamasha qilib o'tirsanlar bo'ldi, yursa bo'ldi. Ha, ha, uchirishga ish qozmas sizda. Haydi, uchirardim, hozir endi vaqtam yo'q. Men domni uchirish qiyinda, ha? Domlarga o'tirib olaveray. Okey, so'zingizni bersa rahmat. Salomat bo'ling. Bizani kuzatib borayotgan kabutar ishbozlari juda ham odam ko'p kabutar bozorida. Bir chiroyli, chiroyli abzorlar qo'yamiz qo'ldan kelgancha. Okey, iş bile gelmişsin. Haber 200 bin. Sirizki tarafı. 200 bin de gelmiş. 150'den düşük verdim sizge. 90 bin. Ya okey canım, ben bitti yapırım. Yo yo yo. Bir şey mi hemen? Şaş lan, sabiyen Allah. O ne iş bile verdiniz okey şunu?
100 ming. 200 ming? 100 ming. 100 ming? Ha, o'zimizikilarga. Men rasmga olyapman. Ana, eski Abdulla aka so'chlarga. Kimmi, kimmi? O'zimiz eski zot do'mmi? Ha. Nomlari siz. Bular eski zot turgan, mana bir kilo qatti bo'lsangiz. Nechta? 300 ming dollar. 300 ming, ha? Hammani qo'yib ko'ramiz ham. Mana 200 ming gusi. Lamparalar bor. Gusi 200 ming deysizmi? Ha, 200 ming. Hoppa. Nasha qatti stol bo'ydi. Gusi 200 ming aka. Bular necha bilan ekan o'tgan? 400 dollarmi? 400 ming so'm. Kami bor. Bular parmi shunda? Narx ana. Hammasini. Erkaklar 400 ming so'mdan. Mana oldilar o'kam. Bitta bu saniki mashg'ulsan yo'q dedi. Yo'q, ko'rmoqchilar. Qoldi. Yo'q, endi. Qo'yib qo'y. Yo'q, hisobdiman. Uni qaytarib ketar. Okey, bu anu oqdan ish bir oq kaptaringiz. Bakinski deydi, bu nima deydi? Andijonki. Andijonki, ha? Nech ming deydi bular? 150 mingdan, ha? Do'ldirma. 150 ming so'rab olasiz. Men dumi ko'tarib olganichi. Pavlik, u nech ming? 200 ming ha u. Pavlik 200 ming ekan. Zalni kuzatib boryotgan kattarvoz, ishqvoz akalarimizni kuningiz yaxshi o'tsin, sizlar bilan birgalikda sayroq qushar ekanlar.